To'xtanglar, shoshmanglar deng. To'xtanglar, to'xtanglar. Qani, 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 ha deng, ha. Oppa. Hop. Ey yashang. Ha, ey yashang. Mana o'rtoqlar, Xudo xohlasa jannatdan bir qasr deb nomlangan uyimizni mana darvozaxonalarini, mana bolorlarini chiqaryapmiz, qarang zo'rligini. Mana bu yerda nima bu? Vassalik chiroyliligini qarang, mana qaranglar. Vassalikda Asqar aka plaramchi adashimiz yordam qildi. Katta rahmat. Duo qilib qo'yasizlar. Bundan keyin keling mana yana nima ishlar bo'ldi. Mana kabinlarimiz tayyor mana. Da devor, ha devorimiz ham polni bitibdi mana. Devor bitibdi mana hojatxonagacha to'klarni montajini qilindi. To'kniki. Yog'i mana. Hop. Hamma yerga mana suv vaqti tagida qolib ketadi. Mana elektromontajlar bo'ldi. Kolodisimizni quyib ketishdi mana bu yoqda. Xudo xohlasa mana harakatdamiz. Bo'layapti. Qanday chiqyapti? O'xshayotgan bo'lsa yurakchani qizartirib qo'ying. Bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun obuna tugmasini ham bosib qo'ying. Hammaga rahmat. Sizlar bilan birgalikda Xudo xohlasa mana shu uyimizni ham egalariga chiroyli qilib bekam qo'yib topshiramiz. Rahmat hammaga.